narsa demoqchi. Bugun Aziz aka urishyapti. Agar yutsalar, 10 тысяч долларов, вот. 10 тысяч долларов я отдам. Это просто мотивация. Bolalar ham turibdi. Ладно, если я, ладно, проиграть, я даю 5 тысяч баксов. Базар нет? Всё. Но Короче, 40 yoshingizda urushayotganingizga deyapti. Просто yutsangiz, yutqazsangiz deyapti. 5000 beraman deyapti, yutqazsangiz deyapti. Agar yutib qo'yolsangiz mabodo deyapti, 10 000 beraman deyapti. Мужик ni shuncha odam oldidami? Bo'ldi. Bo'ldi. Давай, aka, bosing. Aziz Exner! Bitta удар xat. Молодец. Давай, давай, давай. Давай, aka, давай. Stop. Pushed off by Yusuf in that exchange. Now he got the slip. Big hammer fist coming down. Oh, that referee stopped the fight. Aziz Exner! Uzbekistan! Aytdim, yutaladim. 100% I speak. Please. Shifu, shifu. Yo, yo. Yo, yo, yo. Temur 10 ming dollarini tayyorla. Shuncha mana bolalar bor. Поддержка qilish O'zbekiston biz bilan birga. От души hammaga rahmat. 10 ming dollar keldi hozir. 10 ming dollar joyida olamiz hozir. Я как обещал. Блин, я больше переживал, чем ты, блядь. 40 yoshimda urushganim uchun 5000 просто так beraman. 10 ming dollar yutsam beraman. Sanab oling, sanab oling. Sanang, yerdan toping. Sanab. 10 ming dollar. Никогда не обманываю. 40 yosh, самое главное, 40 yoshda motivatsiya bo'ldi bu narsa. Ko'p yoshlar turibdi mana shu yerda. Просто 40 yoshda chiqib bunaqa urish hammaga emas, не каждому. Вот, обещал и сделал, все. 92, 93, 94. Sanang, sanang, baraka tushmasin, sanang. 98 ta kamagan. Bo'ldi, ikkitaga roziman. 10 ming dollar. До 10-го, кто дерется, разницы нету, 500 баксов, кто выиграет. Timur endi menga pul beruvdi, bolalarga ham pul beraman deyapti. Yutsanglar 500 dollardan beraman deyapti. Motivatsiya. Mana seshanba kuni. Yo'q, любой, любой bilan. Qachon? Qachon? Seshanba kuni mana urishaman. Seshanba. Да, ребята, давайте, спасибо. O'zbekiston! Mani elim, ellatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamida har dam salomatligi bor, oqibatda oxiridagidagidam odam xotirjam o'zbegim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har ahli xarobotilar, devonayu mashoyiq abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Ho, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom. Endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom.